بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز قدر الله خدمت لي أكلار أكلار أبسنج الله رمزنا Haq الله hidoyatida bardavom qilsin dunyoda u rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq bo'lib u amallarni bajarishligimizda ta alloh taolo ixlos va qabuliyat ato qilsin dunyodan o'tishda iymon bilan qiyomat kunida yorug' yuz bilan rob taologa yuzlanishimizni alloh nasib qilsin qisqa bir mulohaza to'g'risida siz qadrdonlar bilan e, suhbatlashishlikni niyat qildim maqsadimiz do'stlar ogohlantirish ma'nosi bor eslatma ma'nosi bor alloh taolo qur'oni karimda eslating eslatma mo'minlarga manfaat beradi degan ya'ni eslatish kerak odamlarga insoniy hayot payg'ambar alayhissalotu vassalom meros qoldirgan axloqiy mezon nima ekanligini eslatib boraverishimiz kerak bu eslatmadan fosiqlar munofiqlar kofirlar eslatma olmaydi ularga eslatma bergan sarigiz qalblari qotib boraveradi ularga eslatma bergan sarigiz ularni e, ya'ni tug'yoni oshib boraveradi eslatmadan ko'zlangan maqsad nima desa eslatmadan ko'zlangan maqsad mo'minlarga manfaat bo'lishligi uchun chunki mo'min eslatmadan va'z oladi nasihat oladi o'zini o'nglab oladi to'g'rilab oladi inson zoti xatokor ekanligini bilgani uchun bu xatolarini to'g'irlashlikka harakat qiladi shuning uchun eslatma mo'minlarga manfaat bo'ladi manfaat beradi deydi alloh taolo e, e'tibor bersangiz ba'zi savollarni e, islomga muxolif bo'lgan taraflar e, berish beradida ba'zi insonni musulmonni iymoniga shubha tug'dirishi mumkin bo'lgan to'qib olingan e, eksport qilingan savollarni berishadida uni javobini olgandan keyin shu javobga qoniqmasdan ma'lum bir muddatdan keyin yana beraveradi javobi berilgan qanoat hosil qilingan aql mantiq ko'taradigan ilmiy asosga suyangan javoblarni yana qaytadan savol shakliga boshqacha variantda qilib berish bu samimiy odamlarni ishi emas bu joyda masalani o'rganib unga amal qilish niyati yo'q bunaqa savollarni berayotgan odamlar masalani qasddan yomonotlik qilishlikka o'zlarini qilib yurgan jinoyatlarini o'zlarini qilib yurgan jinoyatlarini mana shu uslub bilan oqlashga harakat qilish xolos bitta misol keltiray ko'pchiligizga ma'lum osha roziyallohu anhu onamizni payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan bo'lgan nikohlari to'g'risida savolni ko'tarishyapti javobini beryapmiz bizdan oldingilar bergan undan oldingilar ham berib kelgan javob qoniqarli boshqa millatlarga solishtirganda juda judayam sharafli oila bo'lganligi payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan bo'lgan bu oilalari butun insoniyat havas qilarlik muhabbat va muvaddat ustiga qurilganligi maydonda turibdi javobini olishyapti buni bu masalani javobini olgandan keyin yana qaytadan nimaga olti yoshda nikohlanganlar to'qqiz yoshda oldilariga kirganlar degan gapni e, yana qaytadan savol qili bilasizlarmi bu, bu savolni eksport qilayotganlar kim musulmonlarni ichida bunga bun o'xshagan savol bo'lmagan ehtiyoj ham bo'lmagan hatto muhammad alayhissalotu vassalom davrlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tirnoqlari ostidan kir qidirishga topsa ayaoi butun dunyoga e'lon qilishga tayyor turgan mushriklar osha onamiz bilan bo'lgan oila aloqalari haqida de, g'irring deyishmagan umuman gap chiqmagan nimaga gap chiqmagan desa chunki bunaqa inson e, tabiatiga zid bo'lgan ish bo'lmagan odatiy nikoh bo'lgan odatiy bir inson qanday hayot kechirishi mumkin nikohli hamma qabul qilgan shaklda qonuniy asosda nikoh bo'lgan o'shan uchun mushriklar payg'ambar alayhissalotu vassalomga dushmanlik bo'yicha ya'ni eng peshqadamlari payg'ambar alayhissalotu vassalom uchun ya'ni e, agar ayb topolmasa bo'qton aybni taqab bo'lsa ham yolg'onchi deyishga uringan mushriklar bu masalani ko'tarishmagan chunki ko'taradigan insonni e, nafratlantiradigan ish bo'lmagan oysha onamiz bilan payg'ambar alayhissalom o'rtalaridagi masala nikoh masalasi oddiy bo'lgan endi bu savol qayerdan eksport bo'lib kelyapti desa bu savol o'sha gaspier shaxd barteld vanberi kabi mustashriqlar jamoasi tomonidan tayyorlanib tayyor paketga o'ralib musulmonlarni ichidagi o'sha shubhaga moyil bo'lgan murtadlikka moyil bo'lgan ularni e, fikriy e, zaharidan ta'sirlangan odamlarga berilyapti ular uni tarqatishyapti bunda bir qancha uslublar e, bor nima uchun shunaqa tarqatishadi desa yevropada birodarlar o'n yettinchi asr oxiri o'n sakkizinchi asr boshlarigacha bir yevropalik yigit uylanmoqchi bo'lsa oldin o'sha qizni qizni cherkov yoki cherkovni atrofidagi ritserlar bir qo'l ko'rib berishgan cherkovga bir kun tashlab ketilgan uni o'sha qizligini boshqasini olishib bu ollohni haqqi endi san qolganini foydalanaver deb berishgan bu hamma joyda tarqagan hamma e, bunga rozi bo'lib bo'ynini egib yashayotgan davr bo'lgan o'n yettinchi asr oxirlariga qadar mana shu masala yana qaytadan mavzu bo'lib ko'tarilmasin uchun ular musulmonlarni o'zlarini chalg'itib e, qo'yish mavzusida bu savollarni qaytadan takror berishaveradi şey ularga javobni ilmiy asosda qanoatli qanoat hosil qiladigan darajada berib qo'ygan bo'lsada musulmonlar odatda islom javob beradi ha islomning javobi bo'lishi kerak to'g'ri islomdan so'rashni bir mantig'i bor to'g'ri lekin islomning javobini olgandan keyin yana qaytadan so'rashlik o'sha ritsarlarni o'sha cherkovni sarkardalarini aybini e, xaspo'shlash uchun e, bu savolni tarqatayotgan odamlarni qo'lidagi malaylar hisoblanadi ular xoh o'zbekcha e, gapirsin xoh e, boshqa tilda gapirsin ateist e, yoki sunnat inkorchisi E, bo'lsin bular hammasi aslida dushmanning e, malaylari dushman qo'lidagi xoyillar man buni bitta misol qilib keltiryapman masalan mə. deylik hozirgi kunda e, misol uchun shaxsan bizni o'zimizni hayotimizda ham bizga tuhmat qilgan bir qancha odamlarni hayotda ko'rdik bir bola ikki yil to'xtamasdan meni haqorat qildi ikki yil tasavvur qiling ikki yil to'xtagani yo'q haqorat qiladi har ikki kunda bir montaj chiqaradi haqorat qiladi biz ikki yilni ichida bizga masalan olti yuz marta haqorat qilgan bo'lsa olti marta javob qaytarganmiz misol uchun nima qilishdi olti yuz marta haqoratini bu hurfikrlik bloger deb qabul qilishdi olti yuz marta haqoratini bizga qilgan tuhmatini bizga qilgan montaj shantajlarini hammasini bu bloger bu deb qabul qilishdi bizni olti dona javobimizni haqorat deb talqin qilishdi <laughs> javob edi bizniki chunki e, u qo'shtirnoq ichidagi bloger hayotda ham bir muvaffaqiyat topmagan birovni qo'lida latta bo'lib yurgan odam pul berib ishlatishib menga qarshi yurg'izishgan odamlarni qo'lida latta bo'lib yurdi va e'tibor bersanglar do'stlar bizni olti dona javobimizni haqorat deyishdi olti yuz marta haqoratini blogerlik deyishdi fikrlilik deyishdi fikr erkinligi jurnalist deyishdi uslub shunaqa payg'ambar alayhissalotu vassalomdan nima uchun o'rnak olamiz payg'ambar alayhissalotu vassalomga xuddi shunaqa qilishgan payg'ambar alayhissalotu vassalomni oilalariga e, shaxslariga ta'limotlariga sahobalariga xiyonat qilgan xoyillar jamoasidan payg'ambar alayhissalotu vassalom hisob so'rash uchun borganlarida xurmo daraxtlarini kesganlar tashqaridagi ya'ni qal'aga bekinib olgan odamlarni tashqarida qolgan xurmolarni kesganlarida ular taslim bo'lgan shunda munofiqlar nima degan anavu xoinlarni xiyonati haqida gap yo'q munofiqlarni tilida payg'ambar alayhissalotu vassalomga qilingan tuhmat haqida gap yo'q payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan e, kelishilgan imzoni buzganlik haqida gap yo'q munofiqlar nima deyishgan u qanaqa payg'ambar bog'rog'larni kesib yuribdi deyishgan uslubni ko'ryapsizmi uslub metodologiyani ko'ryapsizmi sodda bo'lmasligimiz kerak birodarlar sodda kim nima desa laqqa ishonib ketaveradigan bir tarafni gapi bilan ha shunaqa ekan deb ketaveradigan bo'lmasligimiz kerak nimaga mo'minning alloh taolo o'rgatgan sifatlaridan bittasi tabayyun sifati bo'lishi kerak tekshira bilishlik faktlarni tekshira oladigan fakt talab qila oladigan bir odam gapirsa laqqillab ishonib ketavermaydigan aqli raso inson bo'lishi kerak ey iymon keltirganlar agar fosiq xabar keltirsa tekshiringlar xulosa qilishdan oldin kelgan xabarni tekshirmasdan turib bir xulosa hukm chiqaradigan bo'lsanglar bir qavmning boshiga musibat yetadi keyin sizlar nadomat qilasizlar keyin pushaymon qilasizlar kech bo'ladi tekshirish kerak deyapti olloh taolo musulmonlarda mana shu sifatni qayta qayta eslatib borishimiz kerak chunki alloh taolo fa inna dedi eslating eslatma mo'minlarga foyda bugun axborot maydonida yana bu narsaga o'ta muhtoj ekanligimizni ko'rib turibmiz do'stlar tarqagan har bitta xabarga tarqagan har bitta ma'lumotga shunaqa ekan deb ishonib xulosaga shoshilmang tekshiring aniq hujjat qoyim bo'lmaguncha baroatu zimma degan qoida bor aybsizlik prezumpsiyasi hech bitta insonni bo'ynida qarz yo'q hech bitta insonning bo'ynida ayb yo'q qachonki qarz hujjat bilan guvohlar bilan sobit bo'lganda uni bo'yniga ilinadi zimma bo'ladi u qachonki u qaysidir jinoyatni qilganda sud hukmidan keyin unga ayb e'lon qilinadi ungacha guvoh -ah, gumonlanuvchi bo'lib turaveradi tabayyun birodarlar musulmon odamning sifatlaridan biri musulmonmisiz alhamdulillah robbil alamin ha demak tabayyun birinchi sifatingiz bo'lsin ayniqsa bugun axborot maydoni juda xatarli do'stlar farzandlarimizni tutayotgan telefoni ichidagi narsalari nima xabarlar nima He, mavzular bilan yuribdi o'g'illarimiz qizlarimiz do'stlar tekshiringlar meni bolam palon joyga borib aynidi emas meni bolam borib palon joyi aynitdi deyish ham mumkin siz telefonni titib ko'rsangiz bola tarbiyasida tekshiringlar erkaklar ayollaringizni qattiq nazorat qiling akalar singillaringizni nazorat qiling otalar farzandlarni nazorat qilaylik o'ta nozik zamonda o'ta nozik davrda yashayapmiz atrofimizda it shoqol to'xtamasdan o'zbekistonga hujum qilib yotibdi chunki o'zbekistonni potensialini ko'rib turibdi o'zbek millatini qadriyatini e, ya'ni buni ya'ni kuchini quvvatini his qilib turibdi ko'pchilik shuning uchun to'xtamasdan hujum bor bu hujumlarga laqqa ishonib qolmaslik uchun biz ma'lumotlarni tekshira olish va to'g'ri ma'lumotlar sari yurishligimiz kerak hozir mana e, nechtasi qamalib ketdi ko'rdinglar bir odam chiqib e, misol uchun deylik biz haqimizda to'xtamasdan tuhmatlarni tarqatdi o'nta dalil bor <laughs> mana yigirmata dalil bor <laughs> mana o'ttizta dalil bor <laughs> dedi biror <laughs> dona dalil yo'q dalil ko'rsatgani yo'q jakuy ibn tezak axlatxonada o'tiribdi mana buni anavi namanganlik mirzohid degan bittasi bo'lardi man o'zim ko'zim bilan ko'rdim jakuyda dalil bor abrorga <laughs> qarshi deb rosa hayradi u ham yo'q u ham ketdi axlatga qiyomatga oxiratga iymoni yo'q shu odamlarni tuhmatni qo'rqmasdan tarqatisha tarqatishaveradi sabab nima ularga qarshi ya'ni keskir til bilan gapirayotgan abror muxtar aliyni mana shunaqangi uslub bilan chalg'itish mana shunga o'xshagan e, intrigalar bilan ovora qilib qo'yish rejasini e, harakat qilishdi ish berdimi <laughs> bergani yo'q ishimizda davom etyapmiz biz alhamdulillah <laughs> alamin bu ketparastlarga bu ya'ni e, gomoseksuallarga biz umrimizni oxirigacha qarshimiz o'sha qarshiligimizni ta'siri ularni ko'p ishlariga xalaqit qilganligi uchun bular bu tuhmatlarni bu kompaniyalarni uyushtirishdi işte. natija nima bo'ldi adolat qaror topdi do'stlar qaror topadi adolat biz adolatga iymon keltirganmiz biz allohning adolatiga to'g'riroq iymon keltirganmiz shuning uchun bulardan qo'rqadigan bulardan xavotir qiladigan narsamiz yo'q orqamizda qilib qo'ygan vijdonimizni qiynaydigan ishimiz yo'q alhamdulillah robbil alan olloh bilan o'rtamizdagi mushkulotimizni his qilib yuramizda alloh bilan o'rtamizni isloh qilishimiz kerak bandadan tilaymiz qisiq joyi yo'q hurmat e'tibor kimdir yaxshilik qilgan ki kimnidir oldida bu yaxshilik burchimiz bor qarzimiz borligini bilamiz u boshqa narsa lekin tilimiz qisiq joyi yo'q shuning uchun maydonni tark qilganimiz yo'q turibmiz maydonda tuhmat qilganlar nima bo'ldi savol berishyapti savolni javobini olishyapti javobini olgandan keyin yana qaytadan shu savolni berishyaptimi demak rejalik odamlar buyurtmadagi odamlar sal oldinroq mana u politologni e, ulamolar hashamatli dasturxon ustida o'tirib xalqqa ko'rinishga haqqi yo'q degan gapini man o'ta madaniy shaklda tanqid qilib chiqqan edim har kim o'zini ishini qilsin degan edim yaqinda endi anavi chiqibdi doktor de u nima deyapti imomlar deyapti i̇şte mehrobda turib deyapti o'sha jinsiy munosabat haqida gapirmaydi gapirish kerak deyapti man nima degan edim birodarlar odamlarga qo'y bersangiz hamma o'zining temasini imomga yuklaydi o'zi o'sha temani ichida yuribdida o'shanig uchun shu temani imom ham gapirishi ge kerak nimaga seni qo'llab quvvatlash uchunmi imomlar bu masalalarni juda maromiga keltirib yetkazyapti kuyov jo'ralarga o'rgatadi e, ya'ni o'rgatadi otan oilarimiz yangalarga o'rgatadi bu masala bizda qadriyat an'ana sifatida keladi bu mehrobdan turib gapiradigan narsa emas bu lekin odamlardagi e, ya'ni hozirgi kundagi fikriy ijtimoiy ong shunaqaki imomlar hamma narsada aybdor imomlar hashamatli dasturxonda o'tirib ko'rinmasligi kerak imomlar shunaqangi jinsiy munosabatlarni mehrobda gapirish kerak imomlar gazni gapirish kerak imomlar svetni gapirish kerak ya'ni hamma o'zining mavzusini imomlarga taqashtiradi nimaga o'zi bir ma'noda hammasi imomlarni tan oladi mana shu tan olganligi shu xalq imomlarni eshitishligini tan olganligi shu lekin sallar aytgan ishni qilaversa unda imomni xalq tan olmay qo'yadi sallaga o'xshab qoladi shuning uchun do'stlar ee, mana shunga o'xshagan xabarlar tarqab shunga o'xshagan gaplar yana ko'payib ketsa e, imomlarimiz to'g'risidagi bunga o'xshagan negativ fikrlarga ishonib ketmanglar imom doktordek zakazi bilan ish qilmaydi chunki doktor dini madrasasida o'qimagan imom imomni o'zini madrasasi bor u madrasani boshida karvonni boshida payg'ambar alayhisalotu vassalom turadi u doktordey ozodlikka chiqib olib gолубойlarni tarafini olganini ko'rdik biz tuppa tuzuk odam deb yurardim shu odamiilan shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rhi bilan oilasi bordi keldi borlardi o'sha paytda hazratni hurmatidan man hurmat qilardik shu odamlarni sarvar usmon bilan chiqib olib голубойlik bu kasallik buni muolaja qilish kerak buni davolash kerak deyotibdi endi imomlar shuni gapirsin deyapti siyon protokollari degan narsa bor biroz tortishuvli da, lekin bor bundan yuz yil oldin ham bor edi bu yuz yil oldingi qo'lyozmalar bor siyon protokollari deyiladi bu nima degan desa siyon tashkiloti bor dunyoda butun dunyoda o'zlarini a'zolari bor bu a'zolarni ichida cherkovdagi papa atrofida ham bo'lishi mumkin harbiy generallar bo'lishi mumkin dep deputatlarni ichida de, prezidentlarni orasida bo'lishi mumkin turli siyosatchilar bo'lishi mumkin turli odamlar bo'lishi mumkin bular hammasi qaysidir ma'noda bir birini logosini tushunadi ular bu tilni biladi ularni hammasiga sion protokollari degan ko'rsatmalar beri boriladi yuzga yaqin protokol bor ana shu protokollarda avvalambor eslatganman musulmonlar bilan kurashish usullarini o'rgatadi ular o'n yetti yoki o'n sakkizinchi bandida aytadiki islom dinini islom dinini cho'ktirishlikni yo'li imomlarni obro'sizlantirish deydi chunki biz deydi nasroniylar bilan bo'lgan muomalada siyon tashkiloti aytyapti nasroniylar bilan bo'lgan muomalada ularning cherkovdagi liderlarini obro'sini oyoq osti qilib tashladik hozir bir qadam qoldi xristianlik deyarli kuchga quvvatga ega bo'lgan qolgani yo'q deyapti ular avvalam e, shu misol keltirganman gollivud kinolarini ko'rsangiz har doim cherkovga aloqador odam o'ta sharmanda e, o'ta obro'siz qilib ko'rsatiladi hatto mister binni kinosida sahnada ya'ni egiltirib dumbasini ko'rsatishdi işte. qanaqadir kardinalni yoki papani kinoda o'ynayotgan papani orqasini yechib ko'rsatishdi şey butun dunyoga obro'sizlantirish siyon protokollarini o'n yettinchi o'n sakkizinchi bandiga amal qilish i̇şte ssenaristlarni ichida siyonlar bor bu harakatmi deydi islom musulmonlarni ya'ni islomni ham cho'ktirish uchun qo'llashimiz kerak uning uchun nima qilinadi desa imomlarni obro'sizlantiradi bitta politolog chiqadida imomlar ko'rinmasin deydi bitta doktor dega o'xshagan chiqadida imomlar deydi jinsiy aloqa to'g'risida mehrobda gapirsin deydi yana bittasi chiqib imomi undoq imomi bundoq deydi bu gapim bilan imomlarni hammasi sutdan chiqqan qo'shiq demayman farishta bular hammasi demayman ha inson hamma xato kamchiligi bor lekin hamma o'zini ishini qilsa bo'lmaydimi ha o'zinglarni ishinglarni qilinglaru islomga bo'lgan mana shunaqangi shubhali narsalarni tarqatishlikda do'stlar ya'ni misli ko'rilmagan jiddiy rejali harakat ketyapti bu harakatlarni ichida o'sha ateistlar radikal islomofob ateistlar голубойlar ma eltuzga o'xshagan anavi shvetsiyada yurgan ya'ni meni gomofobiyada ayblab ustimdan ariza yozgan ketlar shvetsiyaga borib olgan fuqarolikni olib olgan o'zbekiston haqida gapiryapti sotilganingni rasman o'zing e'lon qilib turibsanu qanaqa san o'zbekistonda g'aming bo'lishi mumkin seni bular hizbiylar do'stlar mana shu razil radikal ya'ni axloqsiz jamoaning safida hizbiylar ham bor mahmud <laughs> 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 polshaga o'tirib olgan yana bittasi shvetsiyaga o'tirib olgan musulmon mamlakatga bormaydi bular mana shunaqangi gomofobiyani tanqid qiladigan ya'ni, e, yani, yani geylikni qo'llab quvvatlaydigan yani, tashkilotlarni oldiga borib o'tirib oladi geylarga mol beryapsizlaru ovqat beryapsizlar bizga ham beringlar deb o'tiradi ular hizbiylar shunaqa birodarlar eshit qaytadan jonlantirilyapti daish xuroson tashkiloti afg'onistonda ko'p muammolarni harakatini qilishyapti mana shu xuruchlar qarshisida e, do'stlar to'g'ri e, narsani qabul qilish uchun tabayyunga ehtiyojimiz bor man shuni eslatay dedim bir musulmonga nisbatan 2 yil haqorat qilgan sharafsiz ya'ni bir e, isqirt odamni xohlasa ular bloger bu jurnalist deb ko'rsata olaydi o'zini himoya qilgan ko'p imomlarimiz qo'y shu bilan teng bo'laman deb o'tib ketgan man o'zimni himoyam shaxsim emasda biz aytayotgan gap payg'ambar alayhissalotu vassalomning gapligi ekani uchun himoyaga chiqib turib gapirsak biz so'zimizni haqorat deb tarqatishdi payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarini haqorat deyishdi va hali ham davom etyapti bu narsa hozir ham qarsak cholishadi siz mazlum bo'lgansiz palonchi mazlum qilgan sizga tuhmat qilgan deb qanaqa tuhmat bo'ladi bizga qilingan tuhmatlarga kim javob beradi yerdan chiqqan qo'ziqorinmizmi biz bizni nima deb haqorat qilsanglar bo'laveradimi jakui ibn tezakka ishonib yurgan odamlar bor edi hayotda qaranglar bor bular ya'ni bular buyurtma bilan ish qiladiganlar zakaznoy odamlar chunki insoniy hislati tirnoq qadar qolgan odam jakuydan ko'ngli aynishi kerak e, tirnoq qadar ya'ni nomusi qolmagan odam jakuy bilan bir safda bo'ladi shuning uchun mana e, shu narsalarni biroz ogohlantiray dedim ba'zi telegram kanallarida hali ham ba'zi o'sha ishitlarni gaplarini salafiylarni tushunchalarini tarqatishga urinayotganlar chiqib turibdi bular to'g'risida man qisqaroq gapirmoqchi edim sal cho'zildi bu ogohlantirishni ko'pchilikka yetib borishligida hissa qo'shsanglar xursand bo'lamiz chunki bunga o'xshagan ishlar jamoaviy ish hisoblanadi bitta odamgaq qarab qolmagan alloh taolo dinini himoya qilib oladi biz safimizni e, belgilash uchun qaysi safda ekanligimizni ko'rsatish uchun munosabatimizni bildirishimiz kerak shunga o'xshagan suhbatlarni yaqinlarimizga tarqatib qo'yib safni mustahkam jips olishimizni ta'minlashimiz kerak payg'ambar alayhisalotu vassalom namozga kirishdan oldin istau tekislaninglar va saddul halal o'rtadagi bo'shliqni to'ldiringlar bekitinglar derdilar jipslashinglar oraga shayton kirmasin saflarni tekis qilinglar bo'lmasa qalbinglar ixtilofli bo'lib qoladi kabi namozga kirishdan oldin shu gapni gapirardilar bu hayotda ham shu birodarlar saflarni tekis oling orangizda joy qolmasin yelkangiz yelkangizga tegib tursin shayton kirib olmasin oramizga saflaringizni ixtilofli qilmang qalbingiz ixtilofli bo'lib qoladi mana shu hayotga ham tadbiq qilinadigan tavsiyalar payg'ambar alayhissalotu vassalomning muborak e, dudoqlaridan chiqayotgan har bitta so'z vahiy hisoblanadi hisoblanadibu yerda nakra shaklda kelyapti nimaiki og'zlaridan chiqsa vahiy hisoblanadi mobodo o'zlarining shaxsiy ishtihodlari bilan ikkita to'g'ridan sal to'g'risi kamrog'ini tanlasalar jibril to'g'irlaydi kelib bu mana bunisi to'g'ri deydi payg'ambar alayhialotu vassalomning talimotlari hammasi vahiy unga amal qilishimiz kerak gaplarimizni to'g'ri qabul qilasizlar alloh taolo dinimizga amal qilib borishligimizda tavfiq bersin atrofimizda bo'layotgan turli huruj turli xil intrigalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak e, islom bizga axloqiy me'yorlarni e, insoniy qadriyatlarni sovg'a qilgan bularga mahkam yopishishimiz kerak chunki bizni e'tiqod qutqarib qoladi eng oxirida e'tiqod qutqaradi ungacha biz qo'limizdan kelgancha har turli tajribalarga suyanamiz oxirida hasbunalloh va ni'mal vakil deyish bilan qutulamiz har narsani ollohga topshirib haq yo'lda sobit tura bilishlik bilan yutamiz alloh taolo g'alabaga munosib qilsin musulmonlarni safini jipslashtirsin oramizdagi ochiq joylarni sodiqlar bilan to'ldirsin shayton oramizga kirmasin saflarimiz tekis qalblarimiz bir biriga والفتوسن. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته